Xudog'ay, jintirani tanidingizmi? G'ayratni jintirasini Anjandan buyon Narpayga olib keldim. Xudog'ay, endi buni Narpaydan uyingizga endi o'zingiz olib ketasiz. Buni olib ketish uchun nima qilish kerak? Endi bu Narpayda, Samarqand tomonlarda qolish uchun, aka, men obuna bo'lgan homiylarimga obuna bo'lish kerak. Video, mana shu videoni maksimal tarqatib, jo'natib, tanishlar belgilab, layk bosib, aktiv bo'lsa, yutib ketadi. Xudog'ay, shunday o'tingizlardagi mana nechta, 70 tami homiy bor ekan. Shunday подписка ni bosib turing, manoga telefon qilib turib, bo'ldi, tugat, bo'ldi, kerak emas obunachilar deb qolsinmi? Bitta ataka qilingizlar, moshin Monster brend magazinini oldida qoladi. Buyog'iga o'zlaringiz kimga peshonasiga bunday yozilgan bo'lsa, olib ketasiz. G'ayrat aka, qolsin endi shu yerda, qo'ying. Tanish bilish ham qilib yuboramiz lekin. Endi buni obunachilaringizga bog'liqda, aktiv bo'lishsa qoladi. Obunachilar, homiylaringiz borki, 70 ta aka, bugun telefon qiladi. O'chir, G'ayrat, bo'ldi, nima qilyapsan sen deydi. Ha, yo'q. Mana 1 million 700 obunachi, buni armiya bu. Bilib qo'ying. Yo'q, keladi yo'q, u. O'zim ekan, paletini yoqib qo'yapman, homiylarim tusholmaydi endi. Shunday o'tingizlardagi bang'illab tashlaysizlarda, mana homiylar ham telefon qilib turib, G'ayratjon, qo'y, homiying ham, obunaching ham ishlama kerak emas, deb yuboraversin. To'ylar muborak. Bitta aktiv ko'rsatingizlar.